Assalomu alaykum hammaga, siz bilan kardinal yaxshimisizlar, tuzimsizlar, tinchmisizlar? Bugun sizlar bilan birgalikda yangi chiqqan Casio Mix'ni 35 minutga aylantirib ko'ramiz, qani ko'ramiz, nechi minutga chiqarib beradi yoki yo'q. Bugun videorolikda ko'rishingiz mumkin, demak, biz videoni boshladik. Aytgancha, bu videoda bitta RP qo'yilgan, RP'ni to'lish juda ham oson. Kanalimizga obuna bo'lasiz, videoga like bossasiz va kommentariyga ayni raqamingizni yozib qoldirasiz, bo'ldi. A biz keyingi videorolikdan komendan bir kishini random sayt orqali aniqlab, o'sha kishiga RP sovg'a qilamiz. Hammangizga omad. Ramazon munosabati bilan men mini konkurs qilaman. Konkursda 5 ta RP qo'yilgan, RP'ni omadi kelgan odam yutib oladi. Konkursga qatnashish uchun mana shu videoni ko'rib olasiz, opsiyaga tushasiz. Opsiyada va Telegram kanalimizning ssilkasi turibdi. Telegram kanalimiz ustiga bosasiz va Telegram kanalimizga kirasiz. Telegram kanalimizga kirganingizdan keyin mana konkursni posti yozib qo'yilgan. Konkursga qatnashish juda ham oson. Atigi mana 3 ta kanalimizga obuna bo'lasiz. Birinchi kanal mana shu kanalga obuna bo'lasiz. Ikkinchisi Guardian News'ga obuna bo'lasiz va Guardian savdo kanalimizga obuna bo'lasiz va 3 ta kanalga obuna bosganingizdan keyin mana RP yutaman degan knopkani bosasiz. Agar obuna bosmagan bo'lsangiz, mana shunaqa XPX chiqadi. O'sha uchun hammasiga obuna bo'lasiz. Keyin RP yutaman degan knopkani bosasiz va konkurs 11 aprel kuni tugaydi va omadi kelgan odam RP yutib ketadi. Bu hech qanaqa bu yerda qiyin narsa yo'q. Atigi 1 minut vaqtingizni ajrating, konkurs qatnashing va RP yutib keting. Hammangizga omad. Xo'sh, shopanchisini boshlashdan oldin bitta narsani e'lon qilmoqchiman. PUBG'da mana shunaqa battle boshlangan. Mana shunaqa battle'da yutsa juda ham xursand bo'lardim. Mana shunaqa joyda podarshi qilib qo'ysalar, vaqtincha xursand bo'lardim. ID raqamimni ekranga chiqarib qo'yibman. Bepul kurushkalarni popularistlar bo'lsa tashab qo'yamiz. Oldindan katakon rahmat. Eng ko'p popularist tashlagan odamga RP tashlab beraman. Oldindan rahmat. Xo'sh, shopingizni AVM Nabijon akani profillarida qilamiz. Avvalambor bu akamizga katakon rahmat. Profillarni ishonib topshirganlari uchun va bu profilda hozir 35 ming yusi bor. Va ko'ramiz 35 ming yusiga Casio Mix'ni qanchalik ko'p tushiramiz yoki tushirmaymiz, yoki nechinchi o'ringacha ko'tarib qo'yamiz. Casio Mix'ni ruletkasi shunaqa ko'rinishida va birinchi Casio Mix'ni ko'rinishi shunaqa, ikkinchi ko'rinishi yoningizda lobbida turgan odam mana shunaqa maskani yuziga taqib qo'ya oladi, ta maska. Xunigan emas, chiroyli emas. O'rtacha, xo'p, lobbiga kirgan paytingiz yoningizdagi odamlarni mana shunaqa jest bilan tam chaqira olasiz. Prosta bomba. Xo'sh, bir bilan 3 farq unchalik katta emas. Va killchat. Vau. Killchat prosta bomba. Prosta bomba killchat. Va 3 ta odamni yoniga mana shunaqa kirib kelasizlar, 5-inchi o'rin qilsanglar, prosta vau. Prosta vau. Vashe chiroyli, vashe chiroyli bu kirib kelishi o'zini qaranglar, tipa qon, tam vampir prям. Chista monarx ekan. Monarx ekan Casio Mix'ning ismi va bu jesti, mana shunaqa jest ham berar ekan 5-inchi o'rin qilsanglar. Vau. Ya'ni Fravon tobutini ichidan kirib chiqadi-yu, bu dam buni ham toboti bor o'ziga yarasha. Va vot 1 3 6. Ko'rinish unchalik katta farq qilmaydi, tam. Va ultimate. Ultimate ham unchalik katta farq qilmaydi. Buni qaranglar, 1 3 6 ultimate. Prosta tak 5-inchi o'ringa qilib qo'ysanglar, prosta tak zo'r jest beradi i kirayotgan paytingizda lobbiga juda ham chiroyli bo'lib kirasizlar, prям bomba. И mana bu yerda lakilarda nimadirlar bor, avod mana bunaqa narsalar, bu yerda mifический kiyimlar, tudum-sunum narsalar, 1000 ta monetkaga podarit, ya'ni podarki qilsanglar bo'ladi birovga, и там yana narsalari, bu jest. 1000 ta monetkaga olsanglar bo'ladi Casio Mix'ni. Bu 1000 ta monetkaga g'ilita 15 ming USD turadi degani, men o'zim hisob-kitob qilib chiqqanman. Ikkita jest shunaqa, там jest нормальный, там сердцечалы, там мифический киім. Yana bitta mifichski vod kiyimi. Vau. Bu yerda karyak, a все, ketdi. Xo'p, birinchi serebroga aylantirib ko'ramiz. Har doimgidek sizlarga serebroga nima berdi? Comment yozib qoldiringlar. Xo'sh, propustit. A, bizga monetka. Еще серебroga. Comment yozib qoldiringlar, sizlarga serebroga nima berdi? Bizga yana monetka berdi. Xo'sh, еще. Vo, mana bu juda ham kerakli narsa, fragment. Fragment juda ham kerakli narsa. Yana monetka va oxirgisi nima beradi? Yana monetka. Всё, bizga bitta ikkita fragment i faqat monetka berdi. Birinchi o'ntalik 600 yusiga ketdik. Qana bugungi open case'imizda xudo xohlasa zo'r bo'ladi degan umiddaman. Va aytgancha, bolalar, qizlar, eng arzon, eng ishonchli yusi
Kardinal qiziqcha PUBG kanalda Krila Yusiga aksiya ketyapti. Kostyum X chiqishi munosabati bilan biz aksiya e'lon qilganmiz. Krila Yusi narx bilan tanishinglar. O'shandan keyin Yusi sotib olinglar. Arzon, ishonchli silkasi opsiyonida bo'ladi. Iltimos, mashinaliklarga aldanib qo'ymanglar, fake kanallarimizga aldanib qo'ymanglar. Silka opsiyonida turibdi. Opsiyonni shunda bossanglar, Kardinal qiziqcha PUBG Telegram kanal turibdi. Shunda ustiga bossasizlar, kirasizlar va arzon Yusini olasizlar. Birinchi o'ntalikda bizga Dima Wolf. Wow! Вау, шлем! Рахмат! Плюс рамка! Ваше, я больше мки маз, бринч, он талик, просто бомба! Xudo xohlasa o'zingizning profilingizda nimaga ochmayapsiz degani uchun o'zimning profilimda 9-aprel kuni YouTube kanalda stream bo'ladi. Kimda kim o'zining akkauntini xuddi shunaqa qilib OpenKeys qildirmoqchi bo'lsa, Tixo chiziqcha adminimga murojaat qilsanglar, u adminimni birinchi bo'lib Telegram kanalimga kirasizlar. Kardinal chiziqcha PUBG Telegram kanalimga kirib, opsion orqali Telegram kanalimga kirib va o'sha Kardinal PUBG Telegram kanalimizga kirgandan keyin o'sha kanalni opsionasida admin milichkasi turadi. Tixo chiziqcha X o'sha adminim yozasizlar. Shaxsan o'zim javob beraman OpenKeys uchun. Kimnidir akkauntida shunaqa 16000, kamida 16000 UC bo'lsa, 9-aprel kuni chiroyli qilib streamda aylantirib beramiz akkauntingizni. I akkaunt donat UC donat qilmagan bo'lsangiz, UC'ni ham juda ham arzon qilib donat qilib beramiz. Chunki OpenKeysga berasizlar akkauntingizni. O'sha uchun UC'ni ham o'zini narxidan ham arzon qilib donat qilib beramiz. Xudo xohlasa, o'sha Tixo chiziqcha X adminimga yozsangiz. Vau! Костюм X ni berib yubordi. Kardinal, salom alaykum, omadli OpenKeysga xush kelibsizlar. Bu 1.5 UC'ga Костюм X tasavvur qilasizlar, 1.5 UC. Vau. Vau, prosto vau. Mana shu joyda kanalimizga obuna bosib, like'larni bosib tashlaymiz. Kanalimiz 600 mingtaga mashincha qolgan. Kardinalning omadli OpenKeysga xush kelibsizlar. Biz Костюм X suitni chiqardik. Просто бомба! Бриярим Юси. Бля, сэлэй, озу хардэм гдэг навсигдэ кардинал омадли опенкесчу. Буна просто тан олишкэрэ. Шу джой да маза кыл дилам, а? Ваше гэ болишум ки маз. Ваше гэ болишум ки маз. Карьяк бер ворды. Карьяк бер ворды. Худа хохлэсэ стримымызды эм. Худ чунэк омадли опенкес болады. 9 апрель куны. Худа хохлэсэ. Яна битэ жест. Hamma jestlarni oldik, hamma jestlarni olganmiz o'sha asta-asta. Prosta OpenKeys aylanishi asta-asta ekan-da, prosta buni qarayapti. Tik, tik, tik. Tam сразу aylanmas ekan, prosta asta-asta, prям o'ylanib, o'ylanib. Vau, bitta fragment. Еще пустит. Vau, endi bu yerga bizga faqat fragment kerak, Костюм Микс ham kerak, yana bitta Костюм Микс kerak. Xo'sh, mamnun qilamiz. Pabik Костюм X'ni ber. Gapimni ustiga berib yuborganini qaranglar. Ko'rdinglarmi? Gapimni ustiga berib yubor, ikkinchi Костюм X. Ikkinchi Костюм X. Mana shu joyda prosta like bosib obuna bossanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Prosta men xursand bo'lyapman. To'g'risi Kardinal omad yopangizga yana bir bor xush kelibsizlar. Men juda ham xursand bo'lib ketyapman sizlar ko'rib, mazza qotgan bo'lsanglar men yana bir bor xursandman. Oldigina obuna bosib, podershka qilib qo'yamiz. Xudo xohlasa 600 mingta bo'lsa kanalimiz. Vau, prosta vau. Mifik. Prosta Mifik Kaldunya. Salom alaykum bratanchik. Вот sizlarga OpenKeys, вот sizlarga OpenKeys Kardinal. Два класса, братан. Давай, еще. Костюм X бер. Костюм X бер. Костюм X бер. Вау. Курди ламы. Я не бита Костюм X. Я не бита Костюм X. Вау. Вау. Нема попкет вот ты берем. Кардинал ойласы. Курос ламы. Канчали бизан OpenKeys мы заоматли. Просто шок. Просто учинчи Костюм X'ni чыкарды. Учинчи Костюм X'ni чыкарып алабыз. Ваши костюмасым. Просто бомба. Просто бомба. Бизан UC'миз, Кардинал UC'си шунака омадлы болады. Крила UC харит кылыла, өзилән аккаунтыларда шунака омадлы OpenKeys ачыла. Просто мен маза кылман. Уже бізге 3-та Костюм X берді. 3-та Костюм X, плюс Мифик, плюс Жест, там Жест, Шлем, Плем, хама нәрсені алып тастады.
Костик маса, костик маса, пропустит, блян. И еще. Вау. Фрагменты, лекин, вообще коп берет, потому что вот ты гапьё. Хош, и еще. Bizaga o'sha 700 ta monetka bo'ldi. Tepada monetka ham ketyapti. O'sha 720 ta, u 720 tagiga bizaga 70 ta sariq fragment beradi. Xo'p, o'sha biz costume miximiz 2000 bo'ldi. 2000 uchun gideta bir 10000 yusik ketdi. 14000 daje, 14000 cha yusik ketdi. Undan tashqari 14000 yusikdan tashqari biz costume mixni oldik, mifikni oldik. Priyam hali mana bu monetkalarga biz yana fragmentlar olamiz. Pashti 15000 USDga gidete 3-chi urin qilsa bo'lar ekan. Ya'ni bu albatta keysingiz omadli va omadsiz bo'lishiga qarab. Xo'p, okey. Yesho. Bizga 17000 USD qoldi. Mana shu costume mixdan hozir yana bitta costume mixni jenskisi bilan murskoyi bormi buni? Nima bu yerda ikkita turibdi hozir shunda? Okey. Da, menimcha o'g'il personajni kiysa costume mix o'g'il bola bo'ladi, a qiz personajni kiysa qiz bola bo'ladi degan maqsadda ikkita anaqa qilib qo'yishibdi. Costume mixini olib qo'yishibdi. Vo, fragment, rahmat. Yisho. Davay, pabak. Yana tam costume mix bersang ham zo'r bo'lardi. Propustit bilan ketdi. Costume mixini ber. Costume mix ber. Pabak, davay yana. Costume mixini ber. Costume mixini ber. Pabak, costume mix ber. Davay. Yana bitta dona berib yorsa hozir vashcha zo'r bo'lardi, lekin fragmentlar normalni berib tashlayapti bor-ku. Priyam zo'r berib tashlayapti, lekin ko'z tegmasin. Open case juda ham zo'r. Yana nechta mifik qoldi? Bizga bitta mifik olgan bo'lsa, yana ikkita mifik qopdi olmaganimizni. İki keyboardni ham olmadik, menimcha bo'ldi. Bir ko'ringlar-chi nimalarni olganimizni. Vot keyboard qopdi va bo'ldi, keyin mifichskiy narsalar qopdi. I всё, karyakni ham olibmiz. İ bo'ldi, hammasini olganmiz bitta keyboard bilan. İ mana bu tam bitta maska, bitta soch, bitta anaqa kiyim qopdi. O'zi 4 ta dona mifik qo'shibdi, 2 ta kiyim, 2 ta soch. I всё. Avvallari ko'proq mifichskiy narsa qo'shardi, esingizdami? Qolgan costume mixlarda tam 3 talab, 4 talab qo'shardi. Nu bonusiga 2 ta qo'shib qo'yishibdi. Vau. Open case'imiz zo'r ketyapti hozircha. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Xo'sh, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 sekund bitta anaqa bo'lish, bitta narsani aniqlab berish 10 sekund. Kutish kerak ekan 10 sekund. Ko'p. 10 ta narsa uchun 100 sekund. 100 sekund 1,5 minut. Bitta 10 talik aylanish uchun 1,5 minut kutish kerak edi. Bu propustit bilan ochish kerak edi. Просто ko'plik qotdi bu 1,5 minut. 5 sekund qilib qo'y, aqalli tam 10 sekund просто tam ko'p. Gap-yo. Xo'p, menimcha 3-chi urin qilamiz deb o'ylayapman. 35000 USDga yana narsalar ortib qoladi ham deb o'ylayapman, chunki open case ko'p qilaman-ku, men hisob-kitob qilib boraman. Har open case qilganimda bizda omadli kelyapti. Omadli kelyotgani uchun bemalol men og'zimni ko'pirtirib 3-chi urin qilaman kamida, kamida. Nu, bizaga narsalar ham ortib qoladi, xudo xohlasa. Propustit. Aha, mana bu fragmentdan muammo yo'q. Comment mana bu anaqasidan serbrotdan vashi muammo yo'q. Berib tashlayapti. Bekam so'z. 3 ta jami 4 ta dona costume mix chiqardik. Priyam bomba bo'ldi, lekin ko'z tegmasin. Propustit. Еще он талик. Давайте, пропустит. Еще он талик. Пропустит. Okey, pashti 3-chi urmayman, pashti. Pashti 3. Nimadir berdimi hozir, ko'rmay qoldim men, priyam. Costume mix chiqarib berdimi, priyam mana bu costume mixni просто сразу X ko'raman deb pauza qilib ko'rganman hozir videoni. Mana bu costume mixni chiqarib berdi, priyam monetka bo'ldi, ha? 100 ta monetka bo'ldi menimcha. X ko'raman. Lekin men ko'rdim, costume anaqa edi, mifichskiy kiyim edi. Mifichskiy kiyim edi, priyam 100 ta monetka bo'lib qoldi-da, tam X ko'raman сразу. Nimadir berdi lekin 100%. Просто lekin aytaman, просто zo'r ketyapti open case'imiz. Mana shu yerga like bosib, obuna bosib 600 mingtaga debit qilib qo'ysizlar, xudo xohlasa 600 mingta bo'lsa, juda ham katta konkurs qilib beraman sizlarga.
Wow, 120 tu geldi. 565 yusi kaptı. Abmen nagrada. Wow, mana. Hop, 1000 ta monetkaga yana qaysi mixini boshqa kishiga podarka qilsa ham bo'ladi. Bizga tam kerak emas podarka qilish. Mana bu narsadan og'ramiz. Nechta beradi bizga? 100. Wow, 200 ta berar ekan lekin. 200 ta. Wow, gap yo'q. Bize всё, tushundim. Skitka narxida ketyapti, 20% skitka narxida bize 200 ta sotib olsak bo'lar ekan. Va bizda yana 400 ta qoldi. Bu yerda yana 40 ta olamiz. Bot qurushdi. Okay. Lekin vasha 250 ta fragment oldik va bizda 470 ta fragment bor. Bizda 470 ta fragment. Wow. Xo'sh, ketdi. Ikkinchi urvin. Wow. Xo'sh, atmena. Uchinchi urvin. Vau, wow, prosto vau, wow, okey. Bunu kareli atigi 28 ta yetme yaptı fragment. 28 ta fragment yetme yaptı. Tam olsa bolad ama şu 500 cc gemi aylantırıp taşıyımızda 28 ta fragment bosa turtin çorun yıkıp koyar diye lekin borku. Vau, wow, lekin borku şuna komatli buldu. Yes, bitta fragment. Bitta fragment bor. 28 ta lekin ucu uçta. Yani 25 ta kerak. Lekin borku. Wow, yana bitta bor. Faqat qaysi mixni ochganimda gideta 40000, 45000, 50000 yusiga 4-chi urin bo'lardi, lekin bu profilda 35000 yusi, 35000 yusiga biz 4-chi urin qilib qo'yibmiz. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Open case'imizda zo'r omadli kelyapti. Lo'xos 4-chi urin qilamiz, lekin xudo xolisa. Davayti, davayti, ano bittalik ochaveramiz. Vav, zo'r mana shunaqa narsalar berur. Tam monetka kerak emas, fragment kerak, fragment. Fragment. Vay. Vo, xo'sh, okey. Aha. Yana 10 ta dona yetmayapti, yana 10 ta dona. Xo'sh, shu donat qildik. Kimga yana shunaqa tez yusi kerak bo'lsa, silka sapsinada bo'ladi, koordinat chiqcha PUBG Telegram kanalida bo'ladi. Silka sapsinada. Wow, oxiri, oxiri mana shu narsani oldik. Hoveyboard oldik oxiri, ko'z tegmasin. Oldik. UC tugadi. Xo'sh, nagradaga kiramiz va mana uji yetadi bizga. Da, yetadi. Vo, 37000 UCga qaysi mixni 4-chi urin qildik. Bunaq qomatli opmangiz hali hech kimda bo'lmagan. Shu joyda like bilan, obuna bilan podarka qilib qo'yamiz. Va 4-chi urin. Vav, 4-chi urin ham qildik. Prosta bomba. Vot 5-chi urin qoldi. Bizga 5 kerak emas. Glavni 37000 UCga biz 4-chi urin qildik. 3-chi urin qilsanglar mifichskiy bo'ladi, 1-chi urinda legendarka bo'ladi. Endi custom mixni ko'rinishini ko'raylik. Bir olganimizdan beri ko'rganimizda yo'q. Oldik, prosta tashab qo'ydik. 4 qilib qo'ydik. Mana vot custom mix. Assalomu alaykum, bratanchik. Vot mifichskiy kimni oldik? Vav, bu yerda Fraun ham bor ekan. Wow, Fraun ham 4-chi urin ekan. Bu yerda mumiya bor. Prosta lekin mana ko'rinishi chiroyli ekan. Ha, buni qaranglar. Ux, assalomu alaykum, bratanchik. Bu yerda mifichskiy shlem bilan chiroyli, prom, piyam chiroyli ketar ekan. Xo'sh, bu yerda maskasini oldik. Mana maskasi best, no best maska chiroyli. Maskaning ustidan maska kiyish bu jindilik uchun. Bu yerda karyak oldik va bu yerda skvorodkasini oldik. Prosta tam bomba omadli keys bo'ldi. Bu yerda jestlarini. Vot, jestini qaranglar. Bizda 4 ta jest topdimiz. Ikkitasimi? Yo'q, bittasi custom mixniki, bittasi mifichskiyni, mana shu mifichskiy kiyimniki. Vot, yana mana bunaqa jest. Tam nayza kep sanchildi va naysani olyapti. Prosta tam nimadir qotdi. A, sindirib tashlayapti. Prosta tak lyoqki sindirib tashlayapti. Vau. Jestlari prosta chiroyli. Aha, bu tipi RP'ni jesti yo'q sherkan tan olish kerak. Xo'sh, ketdi endi arenaga kirib ko'ramiz. Arenada killchat qanaqa chiroyli bo'ladi. Nabijon okaning nastroykasi mana iPadimga o'tib qopdi-yu va nimali custom mixni ko'rinishi mana bunaqa. Hozir bir-ikkita kill qilishga harakat qilamiz shu nastroykada. Glavni bizga killchat kerak. Killchat ko'rishimiz kerak. Daran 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 daran. Voo, mana killchat. Vau. Prosta chiroyli, prosta chiroyli, juda ham chiroyli killchat. Bu nastroykada vashiy qiynalmoqman, lekin kill qilish iloji bo'lmayapti.
Çünkü iPad'ı nasıl oykasmaz da, lakin kılçat çıralı. Kılçat yem kurduk, endi arenadan çıkıp gitmemiz. Hoş, Kasum X'ini ben bu yerden hem korup koyamız. Vav, lakin cüddeyem partnerkarları bilen, cüddeyem zor keti attı. Cüddeyem çıralı, lakin Kasum X. Ve yana bir bora eslat podi, en arzon, en işonçlı, en sıfatlı yüzü. Kardinal kızıkça publish kanalda Krile yüzü arzon skitken akıda keti attı. Arzon yüzü oğlu, manşinaka çıralı, open kes Krile. Kuda kalası 9. April günü YouTube'da stream boladı. Streamde hem gidiyete 100 bin yüzüge manşin Kasum X'ini open kes kılamıza kuda kalası. Ve bu profilden çıkamız. Hoş, sizden uzun çak. Kardinal buldu. Omatli open kesi mi sizge yok ama saman. Cüddeyem kursam ben. Kanalımızda abone basma gel, abone basıp like'lar. Basıp da şeyimize 600 bin tege debit kursa. Cüddeyem kursam bol adım şu videodan keyin. Ve bize abone basıp, like basıp, komenti portatı bir uzatken. Her bir insonga ve bize paddereşke beri otken. Her bir insonga katakor rahmat. Hemen gizini aşk oraman, hemen gizini hürmat kılaman. Hatta sizini ham. Keyin videoda görüşkünce. Hayır, siz bilen kardinal buldu. Sağ boluyla.